Hop, açtığımızda padval işleri. Açtığımızda padvalımızda bo'ladigan işler. Biraz qorong'i. Hatto tishlarimiz. Hop. Arab bitiklarini devolga chiroyli qilib bitib qo'yibdilar. Endi buni bezash ishlari, rang berish ishlari bor hali. Chernovkaga patologlarimiz ham bitgan bu podval. Hani imom turadigan xona, hani bu yerda imom turadi. İnşallah o'tirib yaxshi-yaxshi yurtimizga, xalqimizga kerakli dini islomdan ta'limotlardan beradi, darslardan beradi. Amr ma'ruflar qiladi. Xo'p, bu ham arab bitiklari xattot ustalarining ishlari. Bu endi masjidda tag qismi. Hozir sizlar bilan tepaga chiqamiz. Tepadan ham imkon qadar ko'rishga birgalikda harakat qilamiz. Xo'p, Prim Uz sizlar uchun doim xizmatda. Sizlar istagan, sizlar xohlagan narsani qo'yish harakat qiladi. Xo'p, mana masjidimiz podvali, masjidimizni endi inshaalloh tashqariga chiqib, tashqarini olamiz. Shu yerda to'xtatamiz va tashqarini qo'shamiz. Bu masjidimizni tashqari qismlari sekin-sekin chiroy ochib borgan sari masjidimizni chiroyiga chiroy qo'shilib bormoqda. Kravetin o'rilgan, ana bu kafel o'rtadakilar. Xo'p, mana masjidimiz ishi avjida. Yonbosh qism. Bu yerda hali qurilish ishlari endi olib borilyapti. Kelinglar, sizlar bilan birgalikda masjid ichiga kiramiz. Ichida ham qanday qurilishlar ketyapti, nimalar bo'lyapti, sizlar bilan birgalikda tomosha qilamiz. Hali minorlari bitgani yo'q, minor ishlari endi bo'lyapti. Xo'p. Hozir kiramiz, masjid ichini birgalikda tomosha qilamiz. Mana masjidimizni ichlari hali ustalarimiz ishi avjida, endi boshlangan. Mana tepalarimiz hali mana gipsokardonlar qilingan. Yangilar sana ustalarımız kay maharat bilan tepalarga çıkış yaptı. Hali mali erkekler adilgen. Ha, Kobul boy. Elektrikimiz. Elektrikimiz. Hani orta katta gumbazı. İçlerine. Endi hozir sizlar bilan minorda ko'ramiz. Minorda qurilish ishlari avjida. Mana shu almaturda to'qilgan, to'qilayotgan joylar minor bo'lib. Minor degani, xo'p, uzun 5 ta gumbazdan tashqari minor 36 metr bo'ladi. Podvaldan to'tepagacha 36-38 bo'lishi kerak uzunligi.